Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar! Bugun biz Andijon shahridagi Tunaka punktimizni o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Hozir sizlarga qo'ldan kelgancha bir boshdan обзор qilib beraman. Bu joyimiz tor, kichkina joyimiz, darvozaxonalar ham past. Ana shunga yarasha fasonlarimizdan qilib berganmiz. O'zinglar ko'rib baho beraverasizlar. Bo'lmasam, обзор imizni boshladik. Bu ko'cha tomonimiz kichkina, shapkachamiz bor. Tarnov qo'yib berganmiz, 3,5 metrmi, 4 metr. Bu joyimizga ковра fasonda bo'lgan, почти ichki tomonlari ham, tashqi tomonlari ham shapkalar, har xil shapkalar tushdi chiqdi joylar bor. Hozir bir boshdan sizlarga обзор qilib beraman. Hozirgi kunda 120 mingdan 140 ming so'mgacha listi yupqa, qalinligiga qarab qilib beryapmiz. Vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha hamma yo'g'i, леса, usta haqqi, саморез i, tunakasi, в общем, hamma yo'g'i ichida bo'ladi. Доставка lari ham bo'ladi. Mana bu joylarimizga труба слив lar o'rnatib berganmiz. Общий труба слив larimiz 23 metr, 29 metr tarni o'rnatib berganmiz. 129 kvadrat tunakamizni ishlatganmiz. Bu ko'chadan kirish darvozaxonamiz. Bu joyimiz o'ta past, yerdan 2,5 metrdan jicha oshiqroq. Ana shuning uchun manaqa fasonimizdan qilib berganmiz. Chekasiga поднос larimizni qo'yib, shaxmatdan pastga tushirmaganimizda teng qilib, mana bu qora aksessuarimizdan aylantirib berganmiz. Oyna rombiyimizni ham pastga tushirmagan holatda qalinligi pastrog'idan, kichkinarog'idan o'rnatib berganmiz, o'ziga yarashimli qilib. Bu joyimizda перекос ham bor. Bu tomonimiz 3,60 bo'lsa, bu tomonimiz 3,90. Перекос larni ham qo'ldan kelgancha chiroyli qilib, bitta qaraganda ko'rinmaydigan qilib qilib beramiz. Endi baribir ustani ham mahoratiga bog'liqda hamma narsa. Imkon boricha, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib qilib beryapmiz. Bu joyimizda ham перекос bor. Nari tomoni 1,26, bu tomonimiz 1,35mikan, 15 santimetr, 12 santimetrga перекос bor. Bu joyimiz novo fasonda bo'lgan, oddiy novo. Bunaqa o'zi kichkina joy ekan bu. Bu joyimizga ham kichkina oyna rombiyimizni o'rnatib berganmiz. Shu holat, bu tomonimiz ichkari tomonimiz, ichki shapkalarimiz, kichkina tor joylarimiz. Bu joyimiz eski uy bo'lgan ekan, shu yerda ham eplab chiroyli qilib qilib berganmiz. Tomonlarimiz ikkitalik двойной fasonimizdan bo'lgan. Oqqa мокрый bo'ldi, полный. Qo'ldan kelgancha hamma yo'lni chiroyli qilib. Труба lar ham tushgan past. Burchaklarga ham e'tibor berib qo'yasizlar, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib berganmiz.